Aziz kuzatuvchilar, Huawei modeliga qiziqqanlar uchun bu modelimizni yana bir qator tanishtirib o'tamiz. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, bu modelimizga aksiyani boshlab yubordik. Aslida narxlari 5 million 200 ming so'mdan edi. Hozir esa 5 million so'mdan qilib, xudo xohlasa dastavkani amalga oshirib beramiz. Xo'p, parametrlar 24 balon, amortizatorlar 2tadan 4talik bo'ladi, oyoq qo'yadigan yerlari bor mana. Haydovchi uchun ham mana juda qulay, keng oyoq qo'yadigan yerlari bor. Akkumulyatorlari 48 ga 12 amper, motorlari 350 vatt. Sidinasi mana bu holatda, oldi ko'rinishlari mana bunday bo'ladi. Skorslari 4talik, ko'pchilik so'rayapti. Signallari, favoritlari mana. Va oldi farasi. Mana bu holatda tezligi 40-45 bitta zaryadi bilan xudo xohlasa 30 km masofani bosib o'tsangiz bo'ladi. Orqa taraflarida ham pavrotlar ishlaydi mana. Hop, yana bir ahamiyatli jihati kolonkalari bor. Telefonni Bluetooth orqali ulash orqali qo'shiq eshitib ketsangiz bo'ladi yoki bu yerga fleshka tiqib qo'ysanglar, o'sha fleshka orqali ham qo'shiq eshitsa bo'ladi. Bitta tezligi mana 4-inchi skorusda. Qirq sakkiz tezlikni ko'rsatyapti. Bu shovqiniga ahamiyat bermaysizlar, sababi mana krillosida salafani bor. Bu salafani olib tashlasanglar hech qanaqa ovoz chiqarmaydi. Agar kimga kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Mana to'rt xil rangi bo'ladi. Xohlaganlarga korobkada jo'natamiz, xohlaganlarga terilgan holatda jo'natib beramiz. Ya'ni ranglari qora, qizil, ko'k hamda mokri asfalt ranglari bo'ladi.